Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Demak, bugungi darsimiz to'plamlar nazariyasi degan alohida bir bo'limimiz bor, ya'ni maxsus mavzularimizdan bittasi. Xudo xohlasa, mana shu to'plamlarni bugun eson o'qitib olsak, ancha yengillashib olamiz. Xo'p, qarang. To'plamlar nazariyasi, o'z to'plamlar nima degan? To'plamlar tushunchasiga alohida bir ta'rif berilmagan aslida. Ya'ni oddiy misol keltiraman. Bir xona bor. Mana shu xonada o'quvchilar mavjud. Mana shu xona biz to'plamimiz bo'ladi, o'quvchilar esa uni elementlari bo'ladi. Tushunarli? Kelishdingmi? Bo'ldi. Demak, to'plam. Lotin harflarida katta harfda belgilanar ekan, mana bu masalan A to'plam deyilar ekan nomi. Va uni qanaqadir elementlari kichik harflarda belgilanadi yoki raqamlarda belgilanadi. Masalan A, B, C, D. Ya'ni A toplam var. Uni elementleri A, B, C, D. A degan xonamizning nomi A. Uni elementleri Abror, Baxtiyor, Sardor, Davron. Tushundingizmi tushunarli? Yetib bordim. Ya'ni shuni tushuntirib aytaman sizlarga. Demak, mana shuna holatda yoki ertaga kelishim mumkin. Qanaqadir B toplam, uni elementleri 1, 3, 7, 0 bo'lishi ham mumkin masalan-da. Yetib bordim. Endi to'plamlar ustida amallar bajariladi. Birinchi o'rinda bilishimiz kerak bo'lgan narsa, to'plamni qism to'plami degan savolni ko'p tushadi bizga. Qism to'plam nima degan? Qarang, masalan, bizga A to'plam berilgan, uning elementlari qarang. 1, 2, 3 degan elementlari bor ichida, raqamlari bor shunaqa. Nechta qism to'plam tuzish mumkin deydi bizga. Qism to'plam nima degan? Kombinatsiya nechta bo'ladi degan oddiy qaytganda. Birinchisiga qarang. 1 ni o'zi bitta variant. 2 ni o'zi ham bitta variant. 3 ni o'zi ham bitta alohida variant. Ya'ni xonada 1 degan raqam bo'lishi ham mumkin, oddiy qilib aytganda, yoki 2 degan raqam bo'lishi ham mumkin alohida, 3 degan raqam o'zi o'tirgan bo'lishi ham mumkin-da. Yetib bordingmi? Yoki bir bilan 2 birga yurgan bo'lishi ham mumkin. Yetib bordingmi to'plam ichida kombinatsiyasi? Yoki bir bilan 3 para bo'lishi mumkin, yoki 2 bilan 3 para bo'lishi mumkin. Tushundingizmi yo'q? Ya'ni kombinatsiya yozayapman. Alohida 1 2 3 alohida yuribdi. 1 bilan 2, 1 bilan 3. 2 bilan 3. Joyini ajratib qo'yish foydasi yo'q, tushundingizmi? Bu narsa noto'g'ri narsa. Keyingisi misol uchun hammasi birga bo'lishi mumkin. Yetib bordingmi? Va oxirida bo'sh to'plam bo'lishi mumkin. Ya'ni bo'sh to'plam hech kim bo'lmasligi mumkin. Tushundingizmi? Ya'ni bo'sh to'plam, ya'ni ichi to'plamchida bo'sh elementlar yo'q bo'lishi mumkin, tushundingizmi? Qani, demak jami nechta bor ekan? 1 2 3 4 5 6 7 8 ta bor ekan jami elementlar, ya'ni jami xos qism to'plam. Endi jami shunchaki xos emas, hali xos ko'rmadingizmi? Nechta qism to'plam? Qism to'plam degan savolga javob beryapti, tushunarli? Ya'ni nechta qism to'plamni ajratish mumkin? 8 ta deganmiz. Bu degani, formula bor ekan, 2 ni n-si degan formula bor ekan. Ya'ni mana bu n, sanda nechta element bor? 1, 2, 3 ta o'xshash element bor. Jami nechta element bor ekan n-imizda? 3 ta. Mana shu 3 kirib keladigan o'rniga. Tushunarlimi? Ya'ni hisob kitob qilsam 2 ning kubi nechta bor ekan jami? 8 ta. Mana o'sha hisob kitob ro'yxati spiskadagi sonlardek, tushunarli? Ertaga qanaqadir A to'plam bersa, uni elementlari 3, 0, -2, 1, 5 degan sonlar bo'lsa misol uchun, nechta qism to'plam mavjud desa, to'xta bitta-bitta qilish ancha vaqt yetib qo'yar ekan. Formulasi bor edi 2 n-si degan. A n nima edi desa, n elementlari soni nechta bor? 1, 2, 3, 4, 5 ta. Tushundingizmi? N nechta bo'lgan ekan? 5 ta. Shu 5 bu yoqqa kirib kelsa, 2 ni 5-inchisi 32 ta bor ekan degan javob beramiz. Tushuntira oldimmi? Minskiy dastur foydalanmaydi. Yo'q, bu narsa boshqa. O'ylamanglar sizlar. Mana bu 1, 2, 3 degan mana 3 oxirgi sonni ham o'ylamanglar. Jami 3 ta elementi bor. Jami nechta element? 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta element bor ichida. Ya, Minskiy o'sha aytmoqchi edim, Minskiy dastur foydalanmaydi. Yo'q, bu kombinatsiya bilan ta'sir qilmaydi. Tak kombinatsiya bilan, tushunarli? Savolim, ilzos 3 bo'lsa ham farqi yo'q. Xo'p, 5 ta. O'zi nima o'zi bu? O'zi nima to'plam? Ya'ni qaranglar. To'plam degani ya'ni bo'lak-bo'laklar ajratib chiqish. To'plamlar, ya'ni misoldan qaraylik. Masalan, oddigina mana shu masalan, mana shu qo'limda markerlar to'plam. Tushunasizmi? Bu ham bitta to'plam. Bu ham bitta to'plam. Ya'ni variantlarni ko'rib chiqyapsiz. Xuddi bu ham kompyuterga o'xshagan, faqat bir ikkita o'zgargan joylari bordi. Shunaqa jarayon. Ya'ni holatlarni ko'ryapsiz, endi nechta bo'lakka bo'lishi mumkin mana shu narsalar. Endi buni ichiga ajratishgan, ikkita bo'lakka ajratishgan qism to'plam.
ikkita jarayonga ajratish. Birinchisi, xos qism to'plam va xos mas qism to'plam. Ya'ni adabiyotlarimizda xos va xos mas deb keltirilgan. Ya'ni savoldan shunaqa keladi. Nechta xos qism to'plam bor yoki nechta xos mas qism to'plam bor degan savollar keladi. Xo'p, nima degani? Ya'ni shu savol bo'lganda tasavvur qilamiz, a? Savol bergan, masalan 1, 2, 3 degan elementlaring bor-da. Shunda deydi, nechta xos qism to'plam bor? Xos degani nima degani? Xos tushuntiramasizmi? Ya'ni mana shu, ya'ni xos degani oddiy. Ana neobichni boshqacha emasda, oddiy, tushunarli? Shunaqa tushuntirib oling. Xo'p, qarang. Variantlarni ko'rdik sizlarni qarang. Jami 1, 2, 3 kelib qolishi mumkin ekan, jami varianti, to'g'rimi? Yoki 1 yoki 2 alohida 3, xo'pchi, alohida 1 2, keyingisi 1 3, keyingisi 2 3, sistemali xo'p, mana bu narsa rozi bo'lasiz, shuna ketyapti. Keyingisi nechchi edi? Hop, 1 2 3 4 oxirisi bo'sh. To'g'ri, ko'rayaptim. Mana shu holatda bo'lgan ekan, to'g'rimi? Endi qarang. Xos qism to'plam desa agar, xos qism to'plam. Qarang. Mana oxiri 1 2 3 4 bor, 1 2 3 bor, jam. Va mana bo'sh to'plam mana. Shulardan tashqari hammasi xos to'plam bo'ladi. Qaytaraman. Xos qism to'plam degani jami kombinatsiya soni bor, hammasi qatnashgan varianti bilan umuman qatnashmagan varianti bor-ku. Ana o'shani olib tashlasak, nima qolar ekan? Xos qism to'plam qolar ekan. Ya'ni sen boya jamini ikkinchisi to'fotganing, to'g'rimi? Umumiy kombinatsiya bilan og'ir kombinatsiya olib tashlasang, nechta kombinatsiya bor jami? 2. Shu 2 ni olib tashlasang deydi. Bitta variant komoli, bu ikkinchi variant. Opsiya 8 ta bor, to'g'rimi? 8 ta degan opsiyada mana bu 2 ta olib tashlasam, o'rtada 6 ta qolib ketadimi? Tepasiga stepenni olib qo'yamizmi? Yo'q, shoshmay turing. Nechta element bor bu? O'z mana komoli. 1 2 3 ta, 3 ta element bor edi. 2 ning kubi 8 ta bo'lardi. Endi mana bu 2 ta burchak olib tashlansa, mana o'rtadagi qolib ketadimi jami? Nechta chiqadi? 6 ta. Mana shu 2 ayriladi deb, tushundingizmi? Ya'ni biz bilgan boy mana bu kombinatsiyadan jami 8 ta chiqaveradi. Lekin shu ikkitasi kerak emas, tushundingizmi? O'sha ikki opchalar, e'tibordami yo'q? Demak, hisob mana shu asosiy formula lekin. Mana bu ikki mahal ana asosda, to'g'ri tushunami? Daraja ayirmayapti mana bu narsa. Bo'ldi. Bu degani 2 ni kubi minus 2 nechta bo'ladi? 6 ta. Tushundingizmi yo'q? Ya'ni 8 ning 2 ayri. Rostdan 6 ta-ku. Endi savol o'zgaradi. Nechta xos mas debdi? Endi nechta? İşte, savol xos mas to'plam doim nechta bo'ladi? 2 ta bo'ladi. Chunki общий kombinatsiya varianti bo'lsa, bitta bo'sh to'plam varianti bo'ladi. E'tibordimi yo'q? Savol xos to'plam bilan xos mas to'plam yig'imsiz nima deydi? 8 ta qismdan. Qism to'plam. Mana shu qism to'plam beradi, tushunami? Ya'ni hammasini beradi bizga. Qaranglar. Xos mas qism to'plami nechta bo'lar ekan? Ya'ni aynan o'sha qaysi bo'lsa, aynan o'sha 1 2 3 ing bilan bo'sh to'plam variant, tushundingizmi yo'q? Jami nechta ekan? 2 ta. Shunchaki 2 ta degan formulasi 2 dona, tushundingizmi? Boshqa variant ham shunaqa. 10 ta berib qo'ymaydim, 2 ta bo'ladi. E'tibordim. Endi qarang. Bularda savol yo'q-a? E'tiborda. Hozir shunaqa jarayonlar bor. Bizdan so'raydi 2 ta elementlar, A bilan B ni ayirma, kesishma, birlash, ular aniqlik ko'ramiz. Hozir bittagina elementlarni ko'ryapmiz. Eng ko'pchilikka savollardan bittasini yozib qo'yamiz sizlarga. Hozir demak, xos va xos emas. E'tiborlashish kerak. Qism to'plamchi demak, 2 ni darajasi n olinar ekan. N bu jami 1 2 3 ta elementi borligi uchun. Endi qism to'plamchi tushundingiz bu narsani? Xos mas desa agar 2 dona bo'lar ekan. Boshqacha deganda xos mas degan. Ne ham ishni deydi, xuddi shunaqa narsa. A xoslari o'sha 2 ta olib tashlasan, daraja qatnashmaydi sardor ekan. Bundan? Yo'q, faqat 2 dona o'zi. Tushundingizmi? Eshitdim. Ko'p soni kelsa nima? Sani o'zi bo'lsa 6 ta bo'ladi. 5 ta 6 ta bo'ladi uzoq bo'ladi. Mana 1 2 masalan, gap eshitdingizmi? Masalan, masalan A to'plam berilgan-a? Masalan, A to'plam berilgan. Elementlar misol uchun 0, 1, misol 5, 7, 2, 3 berish mumkin. Masalan, maksimum shunaqa beradi. Nechta jami? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta. N teng 6 ta deb yozib olishingiz shart, kerakmi sizlarga hali? Nechta qism to'plam desa, oddiy kirensi, ya'ni 2 ni 6-chi olmish to'g'ri. Tushundingizmi? Nechta xos qism to'plam desa, 2 ni n-sidan 2 tani olib tashlaysizlar. 2 ni 6-chi minus 2, ya'ni 62 ta deysizlar. Nechta xos mas desa, opsiy kombinatsiya bilan umuman bo'lmagan kombinatsiya bor-ku? Bo'sh to'plam variant. 2 dona. Qandoyim bir xil shuni.
Her zaman cereyan bitti formülüşü. Bitti toplamda çünkü. Çünkü ha ha çünkü bitti opsi kamerası roşa. Umma bu mayın kamerası yapan iki tane. Bana formül özgür mü diyeyim şimdi? İki değil. Bitti gördüm. Sağolun. Bir kısa ülke iki tane kıl sıfırını yapmışım. Yok, ona kadar nasıl giyin. Bir kısa nasıl giyin. Hop, sağolun. Yakışı yazı olalım. Demek ki yeni halatla yeter veresli. Yani iki de toplam yazdım. A toplam. Onun elementleri 1, 2, 3, 4, 5 diyeyim. Bir toplam, başka bir yenge toplam, onun elementleri 3, 4, 5, 7, 8 diyen elementler var. Şuna de. Cemal aşağı toplam verildi. Hop, şimdi kalın. Bana bu belge, cüdükop korgansı, tenislikle mağusudu, birleşme diyen. Esil edem. Yani bana belgelemeyken ne o mu? Birleşme. Birleşme. Var diyen. Yok, var. Birleşme, şu yok ki aslında. Birleşme, şunu turaldım. Hop, birleşme mi diyen? Birleşme diyeni, İkkalasi de ham mavjud bo'lgan barcha elementlar olinadi. O'xshashi ham, o'xshamaganlari ham, tushundinglar? E'tibordim. Qaranglar. Xo'p, sistema qo'l sochasida har doim ichiga element yozayotgan paytda bir ikkalasida bo'lsa ham, bo'lmasa ham olasiz, tushunarli? 2 ikkalasida ham bo'lsa ham, bo'lmasa ham olaman. 3 ikkalasida ham bir xil bittasi olinsa bo'l, tushunarli? Keyingisi. Xo'p, 4 ikkalasida bir xil bo'lsa ham olaman. Keyingisi 5 olinaveradi. 7 ikkalasida bormi? Yo'q, olinib 8-chi u ham olinadi. Tushuntira oldimmi? Savol yo'q-a? Endi qaraylik. Xulosa, barcha uchragan sonlar hammasi olib ketiladi. Bir paytda ekuk degan mavzu o'tganmiz. Ekukdan o'xshaganini o'xshamagan terib ketaverardik. Faqat eng katta darajalar avvallari birinchi, keyin o'xshamay qolgan nomer olib ketib ketaverardik. Bo'ldi, shu shunaqa narsa, faqat darajasi yo'q. Oddiy sonlar. Uchragan olib ketasan. Ana ikkita bir xillari bo'lsa, bittasini olib ketaverasan bu. Shu zakon, qoida shu. Tushundingmi? Bu nima degan? Euler Venn degan diagramma bor-da. Nima degan? Euler Venn. Venn diagrammasilar. Ya'ni universal to'plam degan narsa, mana bu birlashma belgisi. Xo'p, universal to'plam degan narsa, universal to'plam ko'pincha to'rt burchak ichida bo'ladi har doim. Universal to'plam nima degan? Qarang, oddiy gapni aytaman. Masalan, natural sonlar bor-da. Qanaqa son natural sonlar? 1, 1, 2, 3, 4, 5 sanoqda ishlangan sonlar ketdi. Butun musbat sonlar, tushunali? Xo'p, butun son qanaqa son? Manfiy son. Ha, natural degan bo'ladi, natural qarama-qarshi ham bo'ladi, to'g'rimi? Demak, xulosa qilaman. Butun sonni ichida natural bormi yo'q? Bor. Butun sonlar ichida natural bormi yo'q? Bor. Spiskasida bor-a? Bor. Demak, xulosa qilaman. Butun son natural sonlar uchun universal bo'la oladi. Shunday ham ichiga kira oladi, ichida spiskasida bor ro'yxat, tushundingmi? Bu shunaqa jarayon, qarang. Hammadan narsa. Mana bu to'rtinchi universal u deydilar. Universal to'plam. İşte hamma narsa bor buningda, raqamlar bor, tushunarlimi? Hop, shuni turishni aytayapman. Lekin vaqtinchalik. Xo'p, mana bu ichkarida qanaqadir A to'plam bor. Qanaqadir B to'plam bor. A va B to'plam. Uning ichida nomerlar yurib aralashib yurish, tushunarlimi? Ya'ni sen topayotgan narsa mana shu polni yuzasi ichida qana. Mana 1 degan raqam bor, 2 degan raqam, 3 bor, 4 bor. 5 bor, 6, 7, juda ko'p raqamlar chiqardi, suzib yurdi. Har bir raqamni suzib yurdi hozir. Aniki aralashib 1 ekan. Ichida polni hamma nomerlar yig'ilib chiqyapti, ichida yuzasi ham chiqyapti. Tushundingizmi? Polni hammasi egallab turgan soha yuzasi, tushundingizmi? Keyingi vaziyat. Hali o'ylamang, mana bir bu yoqda bor, mana bu yerda 706, 707 degan aga tushib qoldi, o'ylamang. Mana shuncha taxminan sizga yozib qo'yasam ishlariga. Mana shu soha yuzasi bor, mana bu soha jam egallab turgan yuzasi bor, jamiz. Hammasi o'shani ham, tushunarli? Mana bunda A bilan B mana bu belgi nima deyiladi? Kesishmasi. Kesishma. Hop, ertaga bunaqa savol beradi. A bilan B'ni beradi. Mana buni toping deyish mumkin bo'lsa, eng sodda ko'rinishi. Ya'ni nima degani? Ikkalasida ham bir xil mavjud bo'lgan elementlar, ya'ni borlar ikkalasida ham oddiy qo'yadi. Bir xillar ajnabi. Hop, bir ikkalasida ham bor. Yo'q. Ikki bormi ikkalasida? Uch. Uch bormi? Ha, zilash. Ikkalasi uch bir xil. Uch bor. To'rt bormi? Bor. Yana bir xil. Besh bor. Besh ham. Qolgan bir xil emasmi? Yo'q. Mana shu javob bo'lgan ekan. Bu nima degani? Oddiy gaplar aytganda. Bir paytda matnli masala mavzusida ana 100 ta turist bor. O'shandan 90 tasi ingliz tilini biladi, masalan 15 tasi rus tilini biladi. Masalan, ochini shunaqa hisob. Nechtasi bilmaydi, shunaqa hisob. Xuddi shunga o'xshagan narsa deyman. Qarang. Mana bu A to'plam. Bu B to'plam. Qarab turinglar. A to'plamda qanaqa raqamlar bor? 1 2 3 4 5 ta bor-a? Qarang. 1 2 3 4 5 degan raqamlar bor, misol uchun. B to'plamda qanaqa raqamlar bor B-da? 3 4 5 7 8 ta bor-a? Mana joylash shunaqa bo'lgan ekan aslida.
Misal üçün. Yani ikkalasi ham hani kesişib qolgan periskash zona deydi, kesişib qolgan joyi bilan anaqa. Ha. Orada ko'rasizlar? Mana ichkari qism bor-ku. Mana shu qism topilyapti hozir bizda. Ikkalasi ustun tushgancha 3 4 5 ekan. Tushundinglar? Kimlar aytadi? Saqatdanmi o'rtadan 3 4 5 borligini desa, mana bu narsadan bilyapman. Chunki ikkalasi bir xil 3 4 5 da bor, yo'lda 1 2. Mana bu aylananing ichida qanaqa nomerlar bor qaylar? 1 2 3 4 5 mi? Shu A to'plamnikimi? Ro'yxatda shunaqa berganmizki, bir to'plamda 3 4 5 bo'lgan. Mana shu 3 4 bir ekan qaraylar. 3 4 5 ham bor, 7 8 ham bor. Aynan shu 3 4 5 ikkalasi cho'milmaydi. Biz shu zonani topyapmiz. Oradagi zonani topyapmiz. Tushunarlimi? Eshitaman. Farqli sonimiz ham bo'ladimi? Kesishgan sonimiz, masalan, 100 bo'lsa ham mumkin. Endi 100 ikkalasi teng bo'lishi kerak o'sha. Ketma-ket joylanish kerak. Yo, o'zi sizlarga bunaqa chizib berdimmi-da, aytasiz. Ya'ni men sizga chizma sifatida ko'rsatay, nima topayotganingizni ko'rsatyapman, tushundingizmi? Xo'p. Mana bu ayirma degan narsa bor. Ya'ni A to'plamdan B to'plam ayirmasi deydi. Ya'ni ayirmani toping deydi. Mana bu ayirma belgisi to'plamlar uchun. Mana biz bo'lishimiz emas, tushundingizmi? Endi qaraydi. Bu nima degan? A to'plam turadi joyida, qimirlamasdan. To'plam degan nimalari? Elementlar turibdi indamasdan. B to'plam keladi mehmonga. O'ziga o'xshagan bir xil nimalar olib chiqib ketadi, qolgani qolib ketadi. Tushundingizmi? Tasavvur qiling, kutib o'tiribman kimidir. Narsalarim bor. Suvdagi kiyapti. Olib ketadi, o'ziga kerak, mana qolgan qolib ketadi. Xo'sh, shunaqa jarayon, tushunarli? B o'ziga kerakni olib chiqib ketadi bir xillarni. Qarayik. A turibdi qimirlamasdan. B keldi yoniga. 3 nima qildi? Olib chiqib ketdi. 4 nima qildi? Olib chiqib ketdi. 5 olib chiqib ketdi. Nima qoldi ichkarida? 1 2 3. Javob 1 2 qoldi. Tushundinglar? 3 olib chiqib ketib bo'lgan u bu. Yetib bordim? Savol yo'q. Bu nima degani? Bu degani hozir sen topgan mana bu universal to'plami bor-ku. Qara, mana bu A, bu B to'plami turibdi. Mana bu joy 3 4 5 mi deb qo'yib, bu yog'i 1 2 da, aniq to'g'rimi? Bu yon tarafchi. Xo'p, 7 va 8 da. A qimirlab turibdi. B keldi, shuni o'zini zona olib chiqib ketdi, uzoq chiqib ketdi. Mana bu joy qolib ketadimi qaraylar? Mana yarim osh shakl bor-ku mana bu. E'tibordimi? B olib chiqib ketdi. Faqat mana bu taraf qolib ketadimi qaraylar? Bir bilan ikki qolib ketdi. O'sha joy kerak bizga, ko'rdinglarmi? Endi nima bo'ldi? B turibdi, A boryapti buni oldiga. Buni o'chirib keldi. Qaraylar. A yoniga keldi, 1 topa olmadi. 2 ni topa olmayapti. 3 topdi. Olib chiqib ketadi. 4 topdi, olib chiqib ketadi. 5 topdi, olib chiqib ketdi. Nima qoldi? 7 va 8 qoldi. Va uni ko'rinishi quyidagicha. E'tibor bering. Bu holatda mana A to'plami, mana B to'plami elementlar 3 4 5 ichkarida edi boya. Mana bunda 1 bilan 2 bor. Bu yerda 7 va 8 idi. Endi B turibdi. A keldi, olib chiqib ketdi. Nima qoldi? Mana bu qismi qolib ketdi. Bu tarafda yarim oy qoldi, ko'rdinglarmi? Yani mana bu taraf qolib ketdi. Yetib bordim? 7 va 8. Ertaga deydi, ustoz deydi, men A'dan B'ni ayirishgan paytda deydi, B'dan ayiraman deydi. Ya'ni adashib qo'ydi, ayirishdi. Qaysi chiqib ketdi, qaysi qolishini esdan chiqarib qo'ydi. Sizlarga bir kichkinagina shpargalka. U shunaqa qilish kerak degani emas, eslab qolish uchun aytibmiz, shunday deb. Mana kelmay qoladi deydi-ya. Eh, nima deb turadi odam? Asab bo'lsa o'sha payt keladi. Bo'pti? Xo'p, qaray. Mana bu qaysi belgiga o'xshab ketadi, qaray. Bo'lishi qarab turing. A buni B deymi, qarab turing. A elementlar nima? 1 2 3 4 5 ko'paytirib yozib chiqadi, ko'rdingizmi? Buniki nima? 3 4 5 7 8 qaray, ko'rdinglarmi? 3 la qisqarib ketdi, 4 la ketdi, 5 la ketdi. Nimalar qoldi tepa tarafda? O'sha tushundingizmi? 1 2 degan javob qoldi. 1 bilan 2 degan. Ha? Boshda ham qoldi. Yo, tepadagini olamiz dedim, mana bu topdi. Endi hech kim shuni eslab qoldi, tepadagisini olish kerak ekanmi? Ana ishni bu yerda o'tirib qaysi birini olardik demaysan ish qilgan shunday. Ikkalasi ham olardik shekilli. Tepadagisini olasiz, tushunarli? Ha, bunisi ham ketdi. Xo'sh, shunaqa jarayon. B nagi bo'ldi. Birinchi B yozilyapti, qarayman. O'zi bo'lish belgisi bunaqasiga bilasizlar? Shunga o'xshatyapman, shunga o'xshatish uchun aytyapman. B taqsimlar sifatida o'qib turaman vaqtinchalik. Tepada B nima elementlar bor? 3, 4, 5, 7, 8. Pastdachi? 1, 2, 3, 4, 5 bor. Nima qiladi? Xo'p, 3 ketdi, 4 ketdi, 5 ham ketdi. Nima qoldi? 7, 8. Tushundinglarmi? Shunaqa jarayon. Eslab qola olamizmi? Birinchi variant yaxshimi? Mana bu variant yaxshiroqmi? O'zingiz majbur emas bu narsa. Ertaga shuni aytishim kerak, qana yotibketganman deb yurmaydi. Bu kimgadir, bu kimgadir bu. Farqi yo'q narsa. Yetib bordim. Tanlash o'zingizda. Xo'p. Keyin yana bitta jarayon bor, simmetrik ayirma degan narsa bor. Hozir bu oddiy ayirma, ya'ni A'dan B'ni ayirish, B'dan A'ni ayirish. Endi simmetrik ayirma nima degani desa, simmetrik ayirma degani
Havva. Et olabilir. Yani Adem bana ayırdı yani simetrik. Ne diyeyim bu karayı? Simetrik ayırma hop. A ele koyda şuna gidip de A elementlerden B elementini alıp çıkıp gitti uzun. B elementten A uzun elementini alıp çıkıp gitti ve onların umumi birleşmesinden teşkil topken toplam simetrik toplam değil. Simetrik ayırma değil. Şimdi oddiy o'zimizni tushuntirganda mana bu ayirma ham bor-ku. A top A dan B ni ayirganing, B dan A ni ayirganing bor edi-ku. Shularni birlashtirib qo'ysang bo'ldi, tushundinglar? Birlashmas. Ikkita chiqqan javob birlashtirib qo'y degan, oddiy qilib aytaman. Qo'shib qo'ygin degan. Tushundinglar? Ha, eshitdim o'sha. Ularni olib tushib bo'lgan o'rtada. Ha, hozir qarating va ko'rasizlar. Qaranglar. Demek A ni B ni bir xuddi shu misol uchun ko'rib ketsa rozimisizlar? Shu misolni berilgan, masalan, mana shu misol berganimizda mana shuni top kelyapti. Birinchi o'rinda A'dan B'ni ayirib olish kerak ekan, tushunarli? B'dan A'ni ayirib olish kerak ekan. Qanaqa javoblar chiqdi desa, chiqqan javoblarni qaraylik. Mana buni javob, mana bu chiqqan javob, buniki bu chiqqan javob. Ikkalasi nima qilyapti? O'xshash. Birlashma degani o'xshagan, o'xshamagan hayvonlarmi? Bir o'xshamayapti, olinaveradi. Farqmi? Kengisichi? 2 olmi, kengisichi? 7. 7 kengisichi? 8. Nima savollar? Tushunarsizroq javob. Mana shu javob. Tezlashib ketib qolmadikmi? Ya'ni ikkalasida bor bo'lsa ham, bo'lmasa ham ketyapsiz. Qo'shib qo'yish ikkalasini javobini tushundinglar? Ikkalasidan birdan borini olmaymiz. Ha, ikkita masalan bunday o'zi shundoq ham bo'lmaydi ham, chunki olib chiqib ketdi-ku. Chunki bir xil olib chiqib ketib bo'lgan u aslida. Tushundinglar? Shunchaki qo'yib qo'yishdan iborat faqat javob. E'tiborim. Tushunyapsizmi yo'q? Demak, xulosa. Birlashma, jam o'xshash, o'xshamagan ham hammasini yig'ishtirib olib chiqib ketish, kesishma, bir xillarini olib chiqib ketish, ayirma. A'dan B'ni o'xshagan olib chiqib ketish, B'dan A'ni ayirish degani, A o'ziga o'xshagan olib chiqib ketadi, qolgani qoladi. Eslab olmay qolgan odam nisbat ko'rinishi eslab qoladi, kasr ko'rinishi eslab qoladi. Surat qismi kerak sizga. Tushundingizmi? Keyingi vaziyat simmetrik ayirma deyilar ekan nomi, uchburchak, mana bu uchburchak shakli, uchburchakka o'xshab qoladi ko'rinishi. Demak, simmetrik ayirmada ikkita ayirmalarning birlashmasi kerak bo'lar ekan, tushundingizmi? Yetib bordim. Savol yo'q-a? Yaxshi yozib olamiz. Demak, keyingi holatga e'tibor beringlar. A to'plam berilgan. Elementlar yana nega 1 2 3 ko'ryapti? Qulaydi hisob kitob ko'rishga osonda 1 2 3 o'rtami? 3 ta element bor ekan, jami 1, 2 va 3 elementlari bor ekan. Nechta kesishmaydigan qism? Mana bu to'plam degan so'z chiqib qoldi. To'plam. Qism to'plam tuzish mumkin deb tushunadi. O'zi umuman qism to'plam desa, toqda n dan 3 ta obshiy elementi bor, 3 dona, to'g'rimi? 2 ning kubi derdim, 8 ta derdim, qutulardi. Nechta qism to'plam desak. Lekin nechta kesishmaydigan mana shu so'zga urg'u beringlar. Kesishmaydigan, tushunarli? Bu nima degani? Shoshmang. Mana qarang, bitta misol yozaman. Mana bu 1 ga para nima bo'ladi? 2 va 3. Mana shu kesishmaydi. Ya'ni kesishmasi bo'sh to'plam bo'ladi. Mana shu ikkalasida para bo'ladi, tushunarli? Bu nima degani, qarang. Bu bitta juftlik nimaga? Kesishma nima degani edi? Ikkalasida bor emas. Ha, mana buni. Kesishma degani mana bu narsa deysizlar, mana bunday belgida. Kesishmasi nimadan iborat hozir shu? Bormi shu kesishma? Bir xillari bor. Bo'sh to'plam deymiz. Kesishar ekan yo'q ekan. Kesishmas ekan. Ha, kesishmaydigan desa agar 1 va 3. Hozir yozib chiqib bermasdan hozir qarang, keyingisiga. 2 bilan qaysi para bo'ladi? 1 bilan 3. 1 bilan 3 3. Keyingisigacha 3 3 gacha. 3 bilan 2 bilan 1 bilan 2 bo'ladi. Ha, 1 bilan 2. Yana qaysi narsa qoldi? Osha qolmadi? Yo'q, bo'sh to'plamdan. 1 2 3 ga nima bo'ladi? Bo'sh to'plam. Tushunmayman yo'q. Nechta ekan jar? 4. 4 degan. Boya nechta chiqdi? 8 dan. 2 ni n sidan 1 ni ayirsang agar kesishmaydigan qism to'plam tushish mumkin ekan. Bu nima degan? Jami elementi nechta edi? 3ta. 3tadan bittani ayirasan, nechta qoladi? 2ta. 2ta, 2 ning kvadrati? Mana shu 4ta, tushundingizmi? Ataylar mana 4 ta element qilmadim, bitta yozib chiqish qiyin bo'lgani uchun. Ataylar ko'zingizlar ko'rsin, bir maydaroq kamera yozdim, 4 tani ko'z bilan ko'rdik, 4 ta degan ostidan shu formula o'rinliligini bilinglar, to'g'ri kelishini bilinglar, tushundingizmi? Demak, umumiy qoida. Nechta qism to'plam desa, oddiy 2 ning n-tisi. Kesishmaydigan qism to'plam desa, agar darajada 2 ning n-dan bir ayrilar ekan. Bir ayrilar ekan darajada, tushundingizmi? 5 ta elementi bo'lsa, 5 dan 1 ni ayirsa 4 chiqadi. 2 ning 4-tasi 16 ta bo'ladi, tushundingizmi? Va hokazo. Nima o'tdi degani?
Xos va xosmas qismi to'planadi. Tegisizlarmi? Xos qism bo'lmaydi, xos qism to'planadi. 2-ning ensidan -2 bo'ladi. Ha, 2-ning ensidan -2 ni olib tashladik. Nima ekin ayardik? Umumiy elementlar bilan bo'sh to'plam olib tashladik, tushunarlimi? Xosmasda nima qildik? 2 dona deb ketdi, tushunarlimi? Xo'p, shunaqa narsa. Demak, kesishmaning shunaqa kombinatsiyalar qilishimiz kerak ekanki, kesishmasi bo'sh to'plam bo'lishi kerak ekan. Sizlarga bitta qoida aytaman. Tushundingiz? Ikkita to'plam tuzasang-ku, tuzgan to'plamlaringni, tuzgan to'plamlaringni Xo'p, 2 3. Tuzgan to'plamlar. Kesishmasi bo'sh to'plam bo'lishi kerak har doim. Ya'ni chiqish kerak emas javob. Tushundingizmi? Qilgan variantingiz. Masalan, mana bu ikkita variantda kesishmasida bir xil sonlar bormi? Yo'q. Mana o'sha bo'sh to'plam. Shart shunaqada bo'sh to'plam bo'lishi kerak aslida. Birinchi sharti bu. Ikkinchi sharti, ya'ni mana bu 1 va ularni birlashmasi 2 bilan 3. Dastlabki to'liq to'plam berish kerak, ya'ni A to'plamni qaytarib berish. Ana boshlaymiz biz A emas. Ya'ni 1 2 3 ni. Tushundingizmi yo'q? Ostana. Birlashma nima edi bizda? Birlashma 1 2 3 1 xil chiqmas edi. O'pishib olib ketamiz. Esingizda bir xil bo'lsa bo'lmasa, esingizda? Demak, mana narsa nima bizda? Birlashma. Nima edi? Birlashma kesishma narsa chiqamiz. Kesishmada ikkalasida ham bir xillar mana yo'q ekan, bo'sh to'plam bu. Mana bu da hammasi bor ekan, bo'lsa bo'lmasa olib ketdik 1 2 3. Tushunarlimi holat? Ya'ni shunday shart bajarilishi kerak. Men endi oddiyroq eslab qo'yibman sizlarga aytayapmanki, shunaqa sonlarda bu variant yo'q bo'lmasin. Tushundingizmi? Shunaqa vaziyatlar terib chiqyapti aslida, tushundingizmi? Savol yo'q. Kattaroq to'plam son bo'lsa, o'zgaradi. Ha, yo'q, ko'proq son bo'lsa, ro'sha bunaqa ro'yxat qilib o'tirmaysiz, mana forma bekor berilmaydi. Ha, sonini sanaysan, nechta? 1 2 3 4 5 10 tam 10 ta. 2 ni 10 ta, 1 ni yarasa 9 ta. 512 ta desam bo'ldi. Tushunami? Shunaqa jarayon aslida. Oddiy narsa. Tushuntiramizmi? Nimaga bu 1 2 3 aloqa qilmoqchi? 1 2 3 Yo, mana qarang, gapingiz baraka topdi. Aslida 3 × 4 = 12 desam. Shu nima bo'lgan aslida? Aslida 3 + 3 + 3 + 3 ta kelib chiqqan deymiz, biz 12 deymiz. Jarayon shunaqadan kelib chiqadi, to'g'rimi? Lekin 3 × 4 yodlab olganmiz 12 ni. Qayerda kombinatsiya shunaqa deganmiz. Endi biz aytayapmiz sizlarga. Mana bu jarayon shunaqa o'zi kesishmas to'plam degan nima degani desa, yozyapman, bu yasagan to'plamim ikkinchi to'plam bilan kesishmay qolsin, o'xshamasin. Bo'sh to'plam bo'lsin. Men aytirishimiz xuddi shuni anglatamiz. Ya'ni buni chiqargan javob bilan aytaman, mana 1 bilan bularni kesishmas. Qarang, bo'sh to'plam bo'sh to'plam emasmi? Kesishyaptimi? Yo'q. Ya'ni bir xillari bormi demoqchimi? Yo'q, o'shunaqa deyapsan. Nechta shunaqa deyapti? Men 4 ta deyapman. Ertaga 1 2 3 4 5 gacha berib qo'ysa, o'tiram bitta-bitta chizib, buni yozib, o'shunaqa qilma deyapman. Formulasi bor. 2 ni n - 1 c degan. N bu yerda o'sha elementi. Nechta element bor? 3 ta, 4 ta, 5 ta, shuni olasan, tushunarlimi? Bo'ldi. Mana. Har bittasini nimaga naq chiqmayamiz, ro'y qildik-ku. Har bitta 1, 2, naqa, shuni. Hozir mana nimani qildim, komil baraka topdim mana. Mana bu bitta para, komil, mana bitta komplekt bitta para. Bir bilan bitta alohida bitta adjel to'plam bu. Bu adjel ikkinchi to'plam. Ikkita to'plam bitta komplekt bo'yapti. Kesishmayapti, o'xshamayapti variant. Shundan 1 2 3 4 ta deb harakat qildim. Tushundingmi? Yetib bordim. Ha, ha. Yo, xudo bilsin. Sen tushunsang, asl boraman da, orada gap yo'q da. Xo'p. Qolganda tushundim ish qilib. Bo'ldi? Yaxshi. Mayli. Sen bu xona qolganlar tushunmadingiz. Tushunmay tortib o'tirganlar bor. Xo'p, ketdik. Keyingi misolga. Mana misolga yetib o'tyapmiz. Ya'ni mana bu variantlarimizda kelgan savoldan bittasi. Endi misolga o'tyapmiz sizlar bilan. Sekin-sekin. Qarang. Tushuntiraman, ta'kidlayman. A to'plam bor, elementi x. U element haqida ma'lumot ketyapti. U qanaqa son? Natural son va u quyidagi oraliqlarni oladi. E'tibordimi yo'q? Anaqasi tarif nima deydi? Bo'ldi? A to'plam bor, shu to'plam ichida x degan harf qatnashadi, deyapti. O'sha harf haqida ma'lumot beryapti. U natural sonlardan iborat va u quyidagiga teng. Mana. Shuni oraliqda oladi. Demak, o'yla to'xta, natural son minus 2 dan oyoqda, minus 1 oyoqda natural emasdi-ku. Demak, A to'plamini chiroq yozib olaman o'zim uchun. Minus 2 dan boshlab 12 gacha qanaqa naturallar bor? 1 dan boshlanadimi? 2, keyingisi 3, 4 va hokazo ichigacha? Yetib bordimi? Mana bu ro'yxatda minus 2 ham bor aslida tengsizlikda. Minus 1 bor, 0 olib tashladim chunki natural degan shart. Mana shartga bog'liq ko'p narsa. Tushundingizmi? Keyingisi 6. 1. 6. Shoshmetrik. Natural degani bu x qatnashyapti. Natural 5 kiradimi? Nechi kiradi? 6. Keyingisi 7, 8, 9, 10, 11 va 12. Tushundingizmi?
Savol yo'q-a? Yo'q. Bo'ldi, endi savol beraylik. A bilan B har xil savol kelishi mumkin. Men to'rttasini yozdim. Kimgadir ertak bu tushishi mumkin, kimgadir bu tushishi mumkin, misol. Yozyapman. A bilan B nimasi? Birlashmasi. Hammasi bor. Demak, bir ham olinadi, yo'q bo'lsa ham, ikkisi ham, oltisi ham, hammasi olinadi, nechta olamiz jami? Birdan 12gacha, tushundingizmi yo'q? Yetib bordimi? Yaxshi. Endi kesishma degani ikkalasida borlari deganimi? 34 ko'z yo'q, ikkalasi. Mana bu ro'yxatni qaranglar. 5 bor, 6 bor, 7, 8, 9, 10, 11 ham, yoki 12 kela, to'g'rimi? Mana bu yerda 5 dan boshlasa bor bir xillar. Yo'q. 6 dan boshlayaptimi? Mana bundagi bor hammasi bunda ham bor tepada. Demak, javob nima kerak? 6, 7, 8 va hokazo nechigacha? 12. Tushundingizmi yo'q? Bo'ldi. Keyingisi. A'dan B'ni ayirish degan A qimirlamay turadi joyda. B keladi. O'ziga o'xshab yopishtirib chiqib ketadi. Tushundingizmi? Bo'ldi. Nima bo'ladi? Birdan jetilsa. Birdan? 5 ga tushundingizmi yo'qmi? Ya'ni qolib ketgan, A'da qolib ketganlar. 1 2 3 4 5 ham olinadi. Chunki 5 yo'q unda. Yetib bordimi? Keyingisi endi B. Yana bir qimirlamay turadi. A kelib, shuni yopishtirib chiqib ketadi. Nima qoladi? Bir qoladi. Ya'ni birorta element qolmaydi unda, tushundingizmi? Bo'shdir. Bo'shdir. Unda element qolmaydi. Hech narsa yo'q. 0 yozib qo'ymaydi. Chunki 0 degan raqam yo'q bu yerda, tushundingizmi? Hech narsa qolmaydi. Hech narsa yo'q degan bo'sh to'plamdi, tushundingizmi? Bo'ldi. Savol yo'q? Yo'q. Eshitdim bo'lsa. A kesishma bor. Mana xo'p. O'shani grafik qana bor. Xo'p, grafikni qarang. A to'plamim bor, B to'plamim bor. Qara. A da 1dan 12 ga, 1dan 12 gacha. Ichida juda ko'p raqam suzib yuribdi. Ichida ko'pda raqamlar. Bunda 6dan 12 gacha bor. Shunaqa joyi bor, ikkalasi ustimiz tushib qolgan joy. Ya'ni qanaqa raqamlar? 6 degan raqam bor, 7, 8, 9, 10, 11, 12 degan raqamlar bor. Mana bu joyga qarang. 1 2 3 4 5 yuribdi bu yoqda. Mana bu A'ning ichida qara, 5 dan keyin 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bormi? Mana shu hammasi aniq. Bu yoqda. Faqat shu. Bu yoqda hech narsa yo'q. Qara, hammasi A'ga terilib qolganiga, na tomonga. Ya'ni bu yoqda bo'sh qolib ketgan, bu yoqda hech narsa yo'q. Ya'ni bo'sh, bo'sh to'plam, bo'sh hech narsa yo'q bu yoqda. Bu yoqqa aralashib qolgan. Hozir mana B to'plamda nechta elementi bor jami? 6 dan boshlab 12 gacha mana haqiqatdan bor, faqat bu tarafga tushib qolgan. Aybi shu. Buningki hammasida bor, bu yoqqa aralashib qolgan. Sen topgan joy mana bu zona, ya'ni kesishib qolgan joy orasi, ichkari qismi. Tushuning? Mana shular ham kerak. Tushuningmi? Bo'ldi, keyingisiga qarang. Mana bu holatda, xo'p, nima qotdik? Pastga. Ha, pastga tushdik. O'shini ham qo'shamiz. Ikkalasi nima qilish kerak? Simmetriyaga ayirma degan. Ikkita ayirmadan chiqqan joy qo'shib qo'yish kerak-da. Savol. Bunga buni qo'shsa nima bo'ladi? O'zi qoladi amir. Mana buni o'zi to'pa-to'g'ri, ya'ni bu hammasi keldi, bunda hech narsa yo'q, chiqadigan joy narigini o'zi bo'ladi. Xuddi ana yo'q narsani qo'shadi, hech narsa o'zgarmaydi deganday gap. Tushunarli bu, tushunarli narsa. Javobni chiqarkan? 1 2 3 4 5 savol yo'q. Yo'q. Tushundingizmi? Bo'ldi. Mana 5 xil variantni ko'rdingizlarmi? 4 xil variantim. Endi. Xo'p, keyingi variantga qaraymiz. Ya'ni 5-inchi ikkinchi savolda aytayaptiki, A bilan B ni hozir xuddi savollar berilgan bo'lsa, men bitta ikkitasini ko'rib beraman. O'sha mana cheti boryapti hammaga. Oddigina A bilan masalan B ni birlashmasini, A bilan B ni kesishmasini ko'rib ketaman, o'qdim masalan. Xo'p, avval o'ylaylik. Mana bu A sistema qilaman. Mana bu A ni haq aytyapti. X topish kerak bo'lib turibmiz. Mana ikki nuqta, işte, chiziq bitta narsa, tushunarli? Qarang. Ko'paytma 0 bo'lishi nima bo'lishi kerak? Har bittasi ha, X teng nimaga bo'ladi? 2 ga. Qarang, X degan elementim bo'lgan, uni qiymati bittasi 2, ikkinchisi 3. 3. Mana element topgan tushunganmi, tushunmadingmi? Ichkaridan hisob kitob qil, o'zim son tanlay. O'zim son yasayapti. Keyingisi B to'plamimda. Qanaqa javob? 2 va minus 4. Tushundingizmi yo'q? Ikkalasini birlashmasi degani. Ya'ni nima bo'ladi u? Barcha uchraganlar nechida? 2, 3 va tushundingizmi yo'q? 2 2 marta kelsa bitta olinadi. Keyingisi kesishmasi bir xil qaysi bir? 2. Faqat 2. Tushundingizmi yo'q? A'dan B ni ayirmasi, A turibdi joyida, B bordi. O'ziga o'xshab yopib chiqib ketdi. Nima qoladi? Faqat 3 qoladi. Tushundingizmi yo'q? B dan A ni ayirmasi nima qoladi? A keldi, olib chiqib ketdi o'zini. Nima qoldi ichkarida? Minus 4 ni o'zi qoldi. A bilan B simmetriyaga nima bo'ladi unda desa? Ikkalasini yig'ildi desa 3 va minus 4. Yetib bordimi? Ya'ni ikkalasi chiqqan joyga qo'shib qo'yardik. Qo'shish degan oddiy qo'shish emas. Ya'ni yonma-yon element topib kelib qo'yish degan. Tushundingizmi? Yetib bordim. Savol yo'q-a? Tushunyapsizmi ish qilib? Yaxshi, nima degani? Nima desin? Xuddi mana buni hisob kitobini topgan javob shu ikkisiga tegishli bo'ladi. Ya'ni x elementing bor, mana shunda javob topib olasan degan gapda. Xuddi mana buni yo'qsa hech narsa yo'q.
Sen? Yok. Kapsam alıyor mu? Yok. Yazmamız. X toplamımız var. Ben şu X elementi toplamda X element var. Bu kanaka natural sonlarda ibaret ve kuyudaki aralıkta değil. Natural son diyen ki minus 5'ten 5 geçe natural sonlar var dedi. İşte acilat var işte. Kanaka elementi var ki bunu da geçe çıkar. 1'den 5 geçe. Ha 1, 2, 3, 4, 5 kiralım. Yok. Yok. Çünkü 5 katli bilesin ya. Bu yok adı tenisliği biliş kere az gün. Haber biliş kere koçuna. 5 katli kremiz bir adı 0 minus var. Ama bu çünkü natural emez. Şimdi de en ne kadar edin? Şuna kadar toplam var edin. Elementlerle işleyen canı? 4 de bu yanı. 2 de kesişme diye kısım toplam. Kesişme diyen de sayılır. Kanak ayı formu? 2 mi? 2 ne? Enintisinden 1 ayır edin. Esirden? Demek adı formu canı 4 de elementin bu yanı. Enimiz 4 de bu yanı. Şuna ne? 2 ne enintisi minus var. Bu diyen 2 ne 4 de 1 ayır edin. 2 ne? 8. Kupu cevap. 8. Şimdi ne? 8 de. Şimdi de. Sağ ol. Xuddi boyagi misol o'xshagan. Keyingi misolga e'tibor beramiz. Xo'p, ikkinchi misol. Aytayaptiki 36 yo'lda mana shu xulosa to'plamlar berilgan. Q, P va M to'plamini aytayapti. Nima deb ketmaydi? Birlashma deyapti. Ya'ni kesishmasi deyapti. Kesishma deyapti. Ketma ketib. Nima qilamiz? Bir xillarni. Hammasida bor bir xillar degan oddiy gaplar, tushunarli? Shu turishida hammasi umumiy bir xil. Qaranglar, 36 hammasida bormi? Yo'q. Yo'q. 36 var hamesi de. Yok yok. 29 var hamesi de. Yok. 29 var. 90 var. 15 var mı? Yok. 68 var mı? Yok. 27 var mı? 27. 27 hamesi de var mı? Bunda var mı? Bunda yok. Bunda yok. Sen var. Bu tip koç şart şartmasın. Yok. Şartmasın. Çünkü bu tükegenden ki bunda boyan, bu ikerisi boyan bunda yok mu var? Doğru mu? Ne var lazım? Boş top. Boş top. Şimdi de yani yok buna gelin. Yeti var mı? Şimdi ne? Bu biraz cevap burada. Ha şuna. Şimdi ne? Bu. Kim yapalı? Test var. Ne dedin? Test var. Test var. Test var. Test var. Haber. Şimdi ne? Mahir yaşşın olayım. Hop. Kim isiye kalayım? Hop. Kim yapalı? Üçüncü soru getir var verildi. Demek 2, 3, 4, 5, 7, 10, 7. Burası bana şey element veriliyor. Birleşme ne kadar yaptı? Kelasını. Kelasını avval birleşmesi. Kim kesişmesi. Avval sıra ben top falan. Şimdi ne? Element mi bırakın? Birinci şimdi bu. Xo'p, ikkalasida 3 ragan olib ketaveraman, oddiy qilib aytganda. Xo'p, bir bilan sini qarayapman. 3 to'ri olinishi aniq, bir chekkadan. To'ri olinadi tartib bo'yicha. 5, 5, 5 olinmaydi, sabab. 5 olinadi. O'xshasa o'xshamasa olinadi-ku. Hammasi olib chiqasan. Ha, 3, 4, 5, 7 kengisi. 9 kengisi. Tushundingmi? Bo'ldi, qutuldim. Endi A'ga nima qilib aytib kelasin? Kesishmasdan. Qaraylar, ani tayyor, mana ikkalasi bormi tayyor? Bu bir, bu ikki bor, ikkalasi. Nima qilyapti? Kesishmasdan. Kesishdir deyapti. Ikkalasi bir xillar. 3 bormi? Bor. 3 olinadi. 5 bor. 5 bormi? To'rt ham bor ekan. 5 chi? 7. 7 chi? Bo'ldi. 9 10 qolganlar yo'qmi? Yo'q. Bizdan savol bergan. Savol aytganki, nechta elementi mavjud natijaning? Elementi nechta degan? Javob nimaga? Nechta? 4 ta. 4 ta. Sador ekan. Nechta? Ham sida anaqa yo'q, 5 yo'qmi? Baraka topku. Mana bu narsa birlashmadi. O'xshasa ham, o'xshamasa ham olamiz deb tepasida. Baraka topdi. C bilan B, mana C B sanamlar. 3 bunda bo'lsa ham, bo'lmasa ham olamiz kechdik. 4 bunda bo'lsa ham, bo'lmasa ham olyapmiz. O'xshasa o'xshamasa olib ketyapti. Shunaqa jarayon bu. Tushundingizmi? Uzi qusiryapsizmi? Xo'p. Xo'p, yetib bordim. O'n top ketmadimi? Qaranglar, mana bu nimani belgiydi? Kesishma. Darsni o'rtasida kelish oqibati shunaqa bo'ladi-ku. Yo'q. Qay ma'noda anunda yo'q-ku. Baraka topdi. Bu belgi kas farqi bordir, shop baraka topdi. Darsni o'rtasiga kelib qoldi. Tushunmayapsan, qiynalasan. Bu boshqa bir narsa, tushunali? Darsni ko'ra olasiz, xudo xolasi o'rgatasiz, ko'rasiz. Xo'p, keyingi misol. Jami element so'ragan uchun 4 ta javob bersanglar bo'ldi. 4 ta savolga qaranglar. Mana bu holatda X degan elementim bor. Natural sonlardan iborat va 23 dan kichkina kvadrati deyapti. Qaranglar, 23 dan kichik bir dunyo son bor aslida, lekin u kvadrati bor. Savol. Natural son 1 degan sonimiz bor-a? 1 ning kvadrati 23 dan kichkinami? 2 ning kvadrati kichkinami 23 dan? 3 kvadrati kichik. 4 ning kichik. 5 ning kichik. Mana shuncha element bor ekan. Tushundingizmi? Tengsiz ishlab oralig'ini chizib o'tirmayapti. Son tanlayapti, tez-tez, oddiygina. Yetib bordimmi yo'q? Ya'ni o'zim element qanaqaligini bilib oldim. Tushunmagan odam nima qiladi? X kvadrat minus 23 bu yoqqa o'tadi, kichik yoki 0 dan ishlik tengsizlik alohida. Bu degani x minus ildiz osti 23 degani, x plus ildiz osti 23 degani, to'g'rimi narsa? Ya'ni a plus b a minus b ni beramiz aga. Har bittasi 0 ga tenglashtiriladi.
Çıkadigan cevap son okuda minus ildizası 23'ten plus ildizası 23'geçe degen cevap çıkadı aslida. Plus minus plus kaldı hiç kalsın oğlan. Natural degen için birden başladı bardır. İki ne oladı? Üç oladı torda. Çünkü bana biraz tahmini tor yarım degen son. Tor geçe geledi. O yüzden şuna hiç kıyandan göre son taraş kule. Çünkü ne? O çıkla şöyle. Sen de yani lokalı. Şöyle ana kanımız sonunda kvadratını şu cevabı. Ne? Prenel ki kitoras, tek kitoras ne? Aşk kes tok kes diyor. Çınarlı? Bol. Şu ne? Cem ne işte elemen var ya? Tort. Bize ne dedi? Ne işte? Kısım toplam. Kısım toplam bize ne dedi? Elementler sonra cem. Tort da. İki ne? Elementini uzu. Çünkü ne? Ona toplam. Ha? Karayla. Has, has nasıl değil mi yaptı? Çünkü ne işte kısım toplam da yaptı. Şu iki ne? Tort nasıl kesen gel? Normal. Yeti bardım yok. Hop, keyingisi. Hayta yaptı. A, rakamlar toplamı diye. B, 20'den küçük juft sorular toplamı. Yani şartı uzun tutuyorsan şimdi diye. Sanki tayyar verip ki otomatik diye yaptı. Şimdi A toplamı uzun yazdı sen demek lan diye. Ne yaptı? Rakamlar. Rakam neçiden başlıyor? Birden. Neçiden? Nolden. Neçi geçe? 9 geçe. Neçte bayılacağım? 10'dan. Haa, şükür. Uzun ile geldi. 3, 4 ve halk olsa 9 geçe. Yeti bardım. Kengisi, juft, 20'den küçük juft sorular. Juft son. Juft son neçe? Birincisi. 2. 20'den küçük juft sorular toplamı. Demek geçe anladın? 2. Hop. 2 ve şartı var. Bir yaptır şunu bana. Telefon yine. Az. Şartını okur. Toluk kıl. 10 bir yani. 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 10 bir Yok, juft. İki kengisi, dört kengisi, altı kengisi, sekiz kengisi ve hakaza kullas 10, gitti geçe, nokta nokta ahır 18 geçe var, çünkü anlıyor musun? 20'den küçük cüft sorudu, yeti var mı? 20'den küçük, 20 aldım için anlıyor musun? 18 geçe. Cemil, hemen soru yapayım sana has. Kelesi soru yaptı ki, bana şu halette, iki kelesini birleşme sorarım, yani maksimum olarak birleşme diyelim. Anakar, bakalım. Ama kalırız. Savol da ro'yxatda. Mana bunda bor hammasi. Shunda bormi? Yo'q. Bu degani qaranglar. 0 bo'lsa bo'ladimi? Bo'ladi. 1-chi, 2, 3 o'xshasa o'xshamasa olib ketadi. 4 va hokazo nechigacha? 9, 8. Qaranglar, diqqat qilinglar. 9 gacha kelib olaman. Undan keyin 10 undan keyincha 12 keladi. Tushundingizmi? 11 ni chiqib ketib qolmaydi. 12 bunikani kelyapti. Keyingisi 14 va hokazo 10, 8. Nechta elementi bor deyapti oxirida? Karayla, 0'dan 0'dan 10 geçti derin işte var. 11 bitti. 2, 4, 6, 8. 15 geçti. Cem ne işte? 14 bitti. Cem 10? 5 bitti. Yok kaçı 10 bitti. Yok 4 bitti. Cem 15 elementi vardı işte. Şunu bile. Sen nasıl etibarın? Evet. Yaşı. Demek, ders bu şöyle teyik ödesi yapıladı. Etibarlı çoğunlar. Sağ olun.